O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 408 sonli qaroriga muvofiq hozirgi kunda haydovchilik guvohnomasini beruvchi maktablar talab darajasida ekanligini nazoratdan o'tkazish borasida respublikadan maxsus ishchi guruhlar tuzilgan bo'lib, barcha viloyatlardagi haydovchilik guvohnomasini beruvchi maktablarni ko'zdan kechirib, ulardagi kamchiliklar yuzasidan tegishli ishlar olib bormoqda. Xuddi shunday tekshiruv ishlari bugun Surxondaryo viloyatining Muzrobot tumanidagi kasb-hunar maktabida o'tkazildi. Ushbu jarayonni ko'zdan kechirar ekansiz, bu yerdagi kamchiliklarni ko'rib, bunday sharoitda tahsil olayotgan o'quvchilardan qanday haydovchi chiqar ekan degan savolga duch kelasiz. O'quv avtomobillari texnik jihatdan talab doirasida emas, ayrimlarining esa faralari yonmaydi. Ba'zilarida esa eshik tutqichlari o'rniga ip bog'langaniga guvoh bo'ldik. Sanitariya holati haqida gapirishning ham hojati yo'q menimcha. Ishchi xodimlardan yuk mashinasini o'taldirishni so'ragandik, ammo akkumulyatorning quvvati yo'q ekan degan bahona va vajlar bilan bizni chalg'itishga harakat qilishdi. O'quvchilarni amaliyotga chiqishdan oldin ko'nikma hosil qilish uchun avtotrenajyorlardan foydalangan holda darslar o'tilishi lozim, ammo bu muassasada esa avtotrenajyordan foydalanishning imkoniyati yo'q, sababi u yaroqsiz holatga kelib qolgan. Direktordan talabalardan imtihon olish xonasini ko'rsatishini so'radik, ammo u ham yo'q. Bu yerda imtihon qanday tartibda olinadi? Bunisi esa bizga qorong'u. Yoshlarimizning bilimli va yo'l qoidalarini biladigan haydovchi bo'lib voyaga yetish uchun albatta yetarli darajada sharoit va malakali o'qituvchilarga talab yuqori bo'ladi. Bu yerda esa biz hech qanday malakali o'qituvchilarni ko'rmadik, sababi ularning hech biri attestatsiyadan o'tmagan, sharoitlar esa talab darajasida emas. Ushbu kasb-hunar maktabi hech qanday talabga javob bermaganligi uchun dalolatnoma rasmiylashtirib, faoliyati to'xtatiladigan bo'ldi. Muzrobot tumani avtoklass dizelni tekshirgan vaqtimizda bir qator kamchiliklar aniqlandi. 408-qonun talablari asosida jihozlanmaganligi, avtotrenajyorlar nosoz holatdaligi, bir qator kamchiliklar aniqlanib, bunga dalolatnomalar rasmiylashtirib ketilgan. Bugun Muzrobot tumani kasb-hunar maktabini tekshirgan vaqtimizda u yerda ham o'quv maktabida ham bir qator kamchiliklar aniqlandi. Sinf xonalarini kamligi, yetarliligi emasligi va imtihon olish kompyuter xonalari yo'qligi va avtotrenajyorlar nosoz holatda ekanligini ta'kidlab dalolatnomaga qo'shsak, maktab rahbari ta'kidladilarki, biz avtoklass dizel bilan shartnoma belgilaganmiz, imtihon olish xonalarimiz avtoklass dizel bilan shartnoma asosida yurgizamiz deb ta'kidladilar. Mana biz hozir avtoklass dizelga keldik. Avtoklass dizeldagi xonalardagi imtihon olish xonasida holati va mavjud kompyuterlar ishchi holatdagi kompyuterlar soni. O'quv darsida misol 25 ta tinglovchi imtihon topshiradi. Bu yerda esa 10 ta ishchi holatda kompyuter borligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ilhombek Alanzarov, O'tkir Abdurahmonov, Diyor 24 sayt uchun maxsus tayyorlandi.